Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar, qadrdonlar. Barchangizni ushbu muborak Navro'z bayrami bilan chin qalbimdan tabriklayman. Qonun doirasi jamoasi har doim siz bilan azizlar. Ushbu bayram muborak bo'lsin. Barchamizni o'ylagan orzu-niyatlarimizga Alloh subhanahu taoloni o'zi yetkazsin. Butun musulmon ahli ushalmagan orzularimiz ushbu bayramda ushalsin. Kirib kelgan ushbu bayram yurtimizga mul hosilchilik, to'kin sochirlik, omad, daromad, baxt olib kelsin. Yurtdoshlar, bu bayram bilasiz, musulmonlarni yangi yili hisoblanadi. Shuning uchun barchamiz niyat qilaylik, yurtimiz tinch bo'lsin. Tinchligimizga ko'z tegmasin. Alloh har doim nazarini yurtimizdan ayirmasin. Barcha musulmonlarni o'ylagan yaxshi niyatlarini vojib bo'lishini Allohim o'zi nasib qilsin. Tabriklayman yurtdoshlar, bayramingiz muborak bo'lsin.